Aniq eslayman. Qilding qo'ng'iroq. Yoki men terdimmi raqamlaringni? Har holda to'kilib ketdi-yu firoq. Gusurun eshitdim qadamlaringni. Xuddi kechagidek, xuddi bir kunga yoki bir soniya yashadik aro. Axir o'xshatmadim seni hech kimga. Sen mendan yaxshisin topmading go'yo. Aslida oradan o'tdi bir asr. Ikki umr o'tib ketdi, ming afsus. Kimga jahl qildik yo kimga jabr, kimni bir ko'rishga mushtoqmiz hanuz. Aniq esimda yo'q, qaysi birimiz eshikni qars etib yopdik so'nggi bor. Keyin bir umrga bizlar ikkimiz eshikka termulib o'tdik umid bor. Hammadan qizig'i yechimsiz jumboq. Ovozin kutaman qadamlaringni. Qiziq, sen qildingmi bugun qo'ng'iroq yoki men terdimmi raqamlaringni?